أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلر بلن أجتن جمع جنتنا صفات لرها قد يبلاش بأتك جنتنا صفات لرنا ملر بن إبارد. سلر بلن بل أتكي jannatda tun bo'lmaydi, jannatda oy, quyosh, kunduz, tun, dam olish, uxlash degan gaplar bo'lmaydi. Jannatda kun bilan tun qanday ajralishligini sizlar bilan o'tdik. Arsh tomonidan bir nur porlaydi. Nur porlagan paytda kunni belgisi bo'lgan bo'yuradi. Kechkirganligi esa pardalarni tortishib, eshiklarni yopilganidan kech bo'lganini bilishligi haqida sizlar bilan gaplashib o'tganmiz. Alloh subhanahu va taolo ana shu jannat ne'matlarini hammamizga ham nasib qilgan bo'lsin. Mana shu onamiz tuqqan oyog'imiz bilan ana shu jannatlarda yurishligimizni Alloh hammamizga ham taqdir qilgan bo'lsin. Alloh subhanahu va taolo jannat ahllarini amallarini bajarmoqligimizga tavfiq bergan bo'lsin. Bugun sizlar bilan jannatni jannatligiga sabab bo'lib turgan jannat daraxtlari haqida hamda jannatdagi mevalar haqida suhbatlashamiz. Haqiqatda jannat deb nomlanganligiga sabab daraxtlari ko'pligi bilan va ularni soyalarini mo'lligi bilan jannat deb atalgan edi. Jannat degan tarjimasi katta bog' degan ma'nolarni berardi. U yerda u daraxtlar mevasiz daraxt emas, yovvoyi daraxtlar emas. Alloh subhanahu va taolo har bir daraxtni mevali daraxt qilib qo'ygan. Mana shunday daraxtlar bor u yerda. Alloh taolo Qur'oni Karimda innalil muttaqina mafaza hadaiqa va a'naba. Albatta taqvodorlar uchun yutuq o'rinlari bordir. Bog'lar hamda uzumzorlar bordir deydi. Bog'lar hamda uzumzorlar bordir. Fihima fakihatu va nahlu va rumman. U ikki jannatda mevalar, turli-turli mevalar bor. Xurmolar bor, anorlar bor deb Alloh subhanahu va taolo marhamat qiladi. Va ashabul yamin ma ashabul yamin. O'ng tomon egalari. O'ng tomon egalari bo'lishlik qanday ham yaxshi. Ular sidrin mahdud sidrlarda, ya'ni tikoni yo'q sidrlarda va talhin mandud juda ham ko'p bananzorlarda va zillin mandud va cho'zilib ketgan soyalarda va ma'in maskub oqib turuvchi chashmalarda va fakihatin kathira va ko'pgina mevalar bordir deydi. Shu mevalarni ichida bo'ladi kimlar? Kitobini o'ng tomondan olgan kishilar. Demak, Alloh subhanahu va taolo jannatda ba'zi bir mevalarni qilgan ekan. Biz aytgan bu yuqorida zikr kelgan mevalar jannatda bor. Lekin Alloh taolo Qur'oni Karimda biz biladigan ba'zi mevalarni zikr qilmagan. Masalan, shaftoli yoki olma yoki olcha, dolana, mana shunga o'xshagan mevalar yoki pomidor, shunga o'xshagan narsalarni Alloh taolo Qur'oni Karimda zikr qilgan emas. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda ba'zi mevalarni zikr qildi. Nima uchun? Ana shu zikr qilgan mevalarda juda ham barakat hamda tan hamda dunyoda manfaati katta bir manfaatli tomonlari bo'lganligi uchun Alloh taolo ularni zikr qildi. Aslida olmalar ham bor, do'lona ham bor, shaftoli ham bor. Xohlagan mevangiz, xohlagan narsangiz, istagan narsangiz jannatni topaverasiz. Lekin Alloh subhanahu va taolo mevalarni hammasini etib chiqmadi. Hammasini etib chiqishi mumkin edi. Lekin Alloh subhanahu va taolo
ba'zisiga Qur'oni Karimda to'xtaldi. Bu mevalarning ko'pligidan va fa'sikihati mimma yatahayyarun o'zlari ixtiyor qiladigan meva-chevalar bo'ladi deydi Alloh taolo. Yad'una fiha fa bifakihatin kathira. U yerda ular o'tirib juda ham ko'p mevalarni talab qilishadi deydi. Juda ham ko'p mevalarni talab qilishadi. Boshqa oyatlarda Alloh taolo va fawakihi mimma yashtahun o'zlari ishtaha qilgan mevalar bor deb Alloh taolo mana Mursalot surasida marhamat qilyapti. Demak, Alloh subhanahu va taolo bu daraxtlarni Qur'oni Karimda zikr qilar ekan, bu daraxtlardan maqsad ba'zini mevasi bo'lsa, ba'zisi soyasidir. Endi bu jannatdagi daraxtlarning mevalari dunyoning mevalari kabi bir xilmi deydigan bo'lsa, yo'q. Dunyodagi mevalar har turli. Birinchisi, ishtaha qilgan paytingizda topib bermaysiz. Ishtaha qilgan paytingizda topmaysiz. Yoki bo'lmasa, bor bo'lgan paytda, oldingizda turgan paytda uni olishlikka qodir emassiz, sotib ololmaysiz. Yoki qodir bo'lishingiz mumkin, pulingiz ham bor sotib olishlikka, o'zingiz kasalsiz, uni yeyishga ishtahangiz ham bo'lmaydi. Har qanday mevalarni aytib beradigan bo'lsam, sizning ko'nglingizni ko'tara olmaydi bu yog'i mevalar. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda marhamat qilib aytayaptiki, "Masalul jannati allati wu'ida al-muttaquna tajri min tahtiha al-anhar." Taqvodorlar uchun va'da qilingan jannatning misoli ularni uni astidan ostlardan anharlar oqadi. Nimani ostidan? Ko'proq qasrlarni ostidan, ko'proq daraxtzorlarni ostidan anharlar oqib turadi deydi Alloh taolo. Ukuluha daimun va zilluha. Uni meva-chevalari ham doim bo'lib turaveradi va soyalari ham doim bo'ladi. Uzilib qolmas ekan, yozda g'arq pishib, kuzda kelgan paytda to'kilib, sarg'ayib, yangidan gullab bunaqa bo'lmaydi. Doim turadi. Buni doim turishligi Alloh taolo Qur'oni Karimda mana aytayaptiki, "Kullama ruziqu minha min samaratir rizqan qalu" قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ular har qachon jannatdagi mevalardan rizqlanadigan bo'lsalar aytadiki buni oldindan bundan rizqlangan edi-ku deb aytishardi va utu bihi mutashabiha shunga o'xshagan olib kelinadi deydi bir rivoyatda aytiladiki shu mevani anormi, xurmomi, uzummi, shu uzib oladigan bo'lsa, uzib olgan joyda yana bitta meva chiqib qolar ekan. Uzsangiz, olmani uzsangiz, uzgan joyingizdan uzishingiz bilan yana olma kelaverar ekan. Shuni aytar ekan, hozir mana birini yegan edim mana aytdagi olmani. Uyimizda bir olma bo'ladigan bo'lsa, tepasida qip qizil turgan bo'lsa, shuni paylab yurasiz. Bir kun yo'qotib qo'ysangiz, kim oldi deysiz. To'g'rimi? Jannatdagi mevalarni shu bitta uzib olsangiz, boyagi joyda yana meva turaverar ekan. U qishga kelgan paytda narxlari ko'tarilib, topolmasdan yurmaysiz. Xohlagan paytingizda qovun yegingiz kelyaptimi, qovun keladi. Tarvuz yegingiz kelyaptimi, tarvuz keladi. Olmami, olma. Nima yegingiz keladigan bo'lsa, Alloh taolo aytayotki, "Va fakihatin mimma yashtahun." O'zlari ishtaha qilgan mevalar kelaveradi deydi. Savol tug'iladiki, qarin to'yadimi to'ymaydimi jannatda? Mevalarni yeb-yeb turib bir laganni tushirib bo'lgandan keyin endi men to'ydim degan gap bo'ladimi bo'lmaydimi jannatda? Jannatda bo'lmaydi, qarin to'ymaydi jannatda. Qarin to'ymasligi buni ochko'zligiga dalolat qilmaydi. Qarin to'yishligi qarinni to'yishligi. U rohatni kesilishligiga sabab bo'ladi. Va odamda ba'zi bir alamlarni keltirib chiqaradi. Shuning uchun jannatda faqat rohat o'rni bo'lgani uchun yeyaveradi, mevalarni yeyaveradi, yeyaveradi, qorin to'ymaydi. Lekin qorin shu bilan birga osh ham qolib ketmaydi. Jannatdan bir mevalarni izlab ko'chaga chiqib turib yurmaydi unaqa. Qorin doim birdek turib yuradi, faqatgina bu qorin faqat lazzatlanadi, orom oladi. Fa innaka la
تَجُعَ ف۪يهَا وَلَا تَعْرَى deydi. Uyarı sen aç kalmaysan degen idi Adam Aleyhisselam'a. Bana bana meyveni yeme degen idi, başka meyvelerini yiyor degen idi. Sen uyarı aç kalmaysan de bekken idi. Cennette adam aç kalıp gitmeydi. Cennette bir adamın karnı toyup, şişip, ikinci yemeği degen derece yiyip kalmaydı. Yiyildi yöredi. Bu yegen peyde her sefer rahatlanadı. Her sefer yenge ten, yenge elvan, yenge renkler bilen rızıklanadı. Rızıklanken peyde dedi ki, bunu aldığım yegen idim dedi. Bunu aldığım yegen idik degenden maksat, dünyada şuna kadar bar idim dedi. Fakat yine onun ismi okşaydı. Alma. Hurma. Lekin bu eğitilişte bir hıl boğanı bilen, temde, mezesi de, rengi de güdeyen katta farklar buladı. Allah subhanahu wa ta'ala cennete meneşin de meyvelerini takvadar bandaları için teyirlap koygan. Şimdi bu darahını sayıları ise güdeyen çözülgan sayıdır. Şimdi cennetteki bazı bir darahlarını vasfıge, sıfatıge ötedigen bulsak Peygamber aleyhisselam eytedi ki Cennette bir darah var. İnne fil cenneti le şeceretun yesirur rakibul cevvadul muzammeru sari' mi'ete amin ve ma yakta'uha. Cennette bir darah var. Cennette bir darah var ki uçkur, güdeyen, tez çapadığan çavandaz 100 yıl çapadığan bosayan sayasını kesip ötalmayacaktı. Bir darah. Bir darahın özü yeryüzündeki sayalardan hemen ötüp geçer. Uçkur, çavandaz yeryüzünü aylandıradığına olsa kızırla baylam çıkardı. Lekin 100 yıl yürürken, 100 yılda hem cennetteki bir darahın sayasını basıp ötemeydi. Adam piyada yürüyen peyde 5 yılda yeryüzünü aylam çıkardı dedik. 5 yılda. Lekin bana bu uçkur, çavandaz bitti darahın kesemeydi. 100 yılın içinde. Cennetteki bitti darahın sayası bana şunu diyerken, Peygamber aleyhisselam etti ki, işanmasanızlar dedi, haklasanızlar oh koyunlar dedi vakıya sonrasındakini, vazillim mendud, o yerde uzundun uzun ketken sayalar vardır, çözülgan sayalar vardır dedi. Cennetteki ikinci darahın ismi Sidratul Munteha deyip eterler. Sidratul Munteha. Peygamber aleyhisselam bunu körgen, Cebrail aleyhisselamı körgen peyitte. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de dedi ki: "Ve lekad ra'ahu nazlatan ukhra 'inda sidratil muntaha." O de Peygamber Aleyhisselam etti. O onu dedi, yani Cebrail Aleyhisselam özünü suratında gördü. İkinci bar gördü. Birinci mertte vahiy hep gelen paytta görgen idi. İkinci mertte gördü öz gözü bilen hayırda 'inda sidratil muntaha. Sidratil muntahanın karşıda. Şunu aldı da gördü. İndaha cennetul ma'va, bu yerde ma'va cenneti vardır. İz yakşa sidrata ma yakşa. Keyin sidratul muntaha darahtını şunaki bir renkler uğradı. Urap güdeyen bir elvan renkler uğradı ki ma zagal basaru ve ma tağa, köz eldemedi ve haddini aşıp gitmedi. Yani Peygamber aleyhisselam gördü, görmeye kalmadanmez gördü, edeşmedi dedi. Hem de haddına aşıp gitmedi, yalanla ötüp gitmedi. Peygamber aleyhisselam bu hakkı dedi ki, ''Sunna rufi'atü li sidratul muntaha'' ''Kim beni sidratul muntaha'ya ap çıktı?'' ''Fe'ide nabukuha mislu kilali hacer'' ''Bunun miveleri hacerdeki kullelerge okşaydı.'' Kulle bir ilişki, hem de tamamı bir metirdim boğan idişin altını kulla deydi. Bir yakayan bir, hem yakı bir boğan idişin, yani bir kub. Şimdi bu yerde ihtiyacı ki, Hacer'de işlenildiğin, Hacer'de bir şehir var, ana şu yerde kullalar işlenildi, şuna katta katta idişler, meyvesi ana şu Hacer'in kullaları gibi bol dedi. Ve ida varakaha mitle ezanil fiyele, onun bergileri ise, bergileri, filinin kulağı okşaydı dedi. Cebrail aleyhisselam etti ki, hâzihi sidratul muntaha, mana bu sidratul muntaha darahtı bolad deyip Peygamber aleyhisselam'a aitti. Başka bir rivayette Peygamber aleyhisselam etti ki, tekâdu varakâdu tugatti hâzihil ümme.
shu bitta barigini o'zi bu ummatni o'zini qoplab qo'yadi dedi. Muhammad alayhissalom ummatini ko'z oldingizga keltiringlar, bitta barigini o'zi bu ummatni o'zini qoplab qo'yadi dedi. Sidratul Muntaha daraxtini bariga. Uchinchi daraxt Tuba daraxti. Bu ham jannat daraxtlaridan Tuba ismli daraxt. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam aytdiki, Tuba shajaratun fil janna masiratun mi'ata am. Tuba jannatdagi daraxtdir. 100 yillik masofalik yo'l bo'ladi. Jannat ahllarini siyab ahlul jannati takhruju min akmamiha. Jannat ahllarining kiyimlari shuni mevasidan olinar ekan. Jannat ahllarining kiyimlari shuni mevasidan olinadi. Bir arobiy payg'ambar alayhissalom oldiga keldi. Bir kishi keldi payg'ambar alayhissalom oldiga. Menga dedi, jannat ahllarining kiyimi haqida xabar beringchi, Alloh taolo shunday kiyimni yaratadimi yoki to'qiydimi, to'quladimi kiyimlar degan paytda shu yerda o'tirganlar kulvarish sahobalar. Ya'ni shunaqa savol beradi. Hamma o'ziga qiziqqan savolni beradi. Balki tikuvchidir, balki boshqadir. Shunday yaratadimi Alloh taolo yoki bo'lmasa u yerdagi kiyimlarim to'quladimi degan paytda payg'ambar alayhissalom nima gapiryapsizlar dedi. Bir johil dedi. Ilmsiz bir kishi ilmlik olimdan so'rasa shunga kulyapsizlarmi dedi. Qani so'rovchi degan paytda aytdiki, ha men yaroslab bu yerdaman dedi. Yo'q dedi payg'ambar aslida, balki jannatdagi mevalardan olinadi dedi. Ya'ni jannat ahllarining kiyimlari Tuba daraxtining mevasidan olinar ekan. Tuba daraxtining mevalari juda ham turli, qanaqa rang bo'ladigan bo'lsa har xil alvondagi ranglar ekan. Savol tug'iladiki, shu mevadan ham kiyim olinadimi deyish mumkin. Ha, pilla qurtdan ham olinyapti-yu, to'g'rimi? Dunyoda eng qimmat baho qurtdan olinmay nimadan olinyapti? Qurtni mahsulotidan olinyapti, ipakdan olinyapti. Jannatda esa eng yaxshi liboslarni Alloh subhanahu va taolo mana shu Tuba daraxtidan olinar ekan. Bu rayhon jannatda rayhonlar bo'lib turib, ana shu rayhonlar Hinna degan daraxt bo'ladi. Hinna hozir paytda ham bor. Undan eng hozir juda ham hidli atir ishlab olinadi. Payg'ambar alayhisalom shu atirni ishlatardi. Hinna degan daraxtda eng yaxshi rayhon Hinna bo'ladi deb payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytdi. Jannat daraxtlari osti ildizi tubi deydigan bo'lsak, to'nkasi deydigan bo'lsak, ularni hammasi oltindan bo'lar ekan. Post ko'chib yotgan, qurt yeb ketgan, ko'yak tushib qolgan, qushda insob ketgan bo'lmaydi. Balki ostilari oltindan yasalgan bo'ladi. Payg'ambar alayhissalom fil jannati shajaratun illa wasaquha min zahab. Jannatda qanday bir daraxt bo'lmasin, uni osti oltindan, tillodan bo'ladi. Jannatda bir yer bor ekan. Tep-tekis yer bor ekan. Hozir mana shu kunda. Savol tug'iladiki, jannat hamma yog'i soya, hamma yog'i bog'roq. Daraxt ekilgan deb aytildi. Lekin tekis joy ham bor ekan. Hozir mana shu kunda jannatda. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam Mi'rojga ko'tarilgan paytda Ibrohim alayhissalomga yo'liqdi. İbrahim aleyhisselam o yolu kıldı. İbrahim aleyhisselam etti ki, mendin ümmetlerine barıp salam et koyun dedi. Ve aleykesselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ümmetlerine eğitim dedi. Ennel cennete ardun taybetun turba. Cennetin yeri nihayette paktır. Azdatul me. Su ise küçüktür. وأنها قيعان وهو تيب تكسر يعني قيعان deb turib ekin ekishlikka layoqatli bo'lgan yerni aytiladi. وأن غراسها ان اكنيزا عند اورغيسا سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر deb aytadigan bo'lsa bitta daraxt o'tqizib berar ekan. Kim uchun? Shu kishi uchun. Hozirgi mana shu joyimizda turib o'zimizni dunyomizda yashab turib jannatdagi yerimizni
daraxtlarini ko'paytirib berishimiz mumkin. Uning uchun katta pulingiz bo'lishi shart emas. Orzu qilishingiz hozirgi dunyoga o'xshab turib, ba'zilar bir tog'lar tepasidan bir villalar sotib olyapti. Palon million dollarlarga sotib olyapti. Hayolingizda ham kelmaydi sizni sotib olishingiz bormi? Uni puliga qiziqasiz, shunchaga optimi deysiz. Biroq o'ylamaysizki, men ham olamanmi shu joylardan degan hayolga keltirmaysizmi, chunki siz unga yeta olmaysiz. Lekin jannatda albatta yetasiz siz Xudo xolosiga. Faqatgina daraxt ekishingiz kerak. Daraxtni donasini 100 tangadan sotib olmaysiz. Faqatgina shu uyingizda o'tirib subhanalloh va alhamdulillah va la ilaha illalloh va allohu akbar deb bir daraxt o'tiraveriladi. O'tqiziladi. U daraxtni soyasi haqida mana sizlar bilan gaplashdik. 8 sotuq uchastka olaman deb turib qancha harakatlar bo'ladi. To'g'rimi? Shuni olayotganlar ham bor, ololmayotganlar ham bor. Million gektarlar bo'sh yotgan yerlari bor. Lekin foydalanolmayapti. Siz jannatdagi yeringizni ko'paytiravering. Odamlar dunyoda yerga qiziqtirib, yer optirib, yer sotayotgan bo'lsa, siz jannatdagi yeringizni ko'paytiravering. Bir qariya bor Arabistonda. 100 yoshdan oshib ketgan, juda ham baquvvat. Juda ham baquvvat. Bir kunda 15 ming marta tasbih etadi. Bir kunda 15 ming marta tasbih etadi. Har kuni biron bir kun qo'ymaydiki 15 ming marta tasbih etadi. Alloh subhanahu va taolo u kishini jasadini ham saqladi, tilini ham saqladi, amallarini ham muhofaza qilgan. 5 vaqt namozni jamoat bilan ado qiladi. Buni olib qaraganda bir odam ishlayotgan paytda qiyin emas. Subhanalloh va alhamdulillah va la ilaha illalloh va allohu akbar deyish tahorat shart emas, masjid shart emas. Nima ish qilyapsiz? Hojatxonadan tashqari boshqa joyda ish qilib yurgan bo'lsangiz, aytib yuravering. Sizni og'zingizda bir odam xo'jayin emas. Aytma, fikrlama, tek tur, jim tur deb hech kim aytolmaydi sizga. Mashinada ketyapsiz, yotyapsiz, uxlayapsiz, tunda uyqungiz kelmayapti. Bo'shsiz. Aytavering. Jannatdagi daraxtingizni ko'paytiravering. To'r og'iz kalima subhanallohi valhamdulillahi va la ilaha illalloh va allohu akbar deb bitta daraxt o'tqiziladi. Agar hozir aytsak-ki, kimki mana shuni aytadigan bo'lsa, kanalni pastidagi yerda suv kelib turadiganda bitta olma, bitta cherishni o'tqiziladi degan bo'lsa, kanalni tepasiga borib turib aytishadi. Oilasi bilan bor bo'lsanlar ham aytaverlarin ko'payib yursin deydi. To'g'rimi? Lekin jannatni xabari kelgan paytda olimlar aytadiki, bir kishiga jannatni xabari kelsa, jannatdagi sifatlarni keltirsa, uni iymoni kuchaymasa, indamasa, harakat qilmasa jannatdagi bo'lgan iymoni juda ham sus odam ekan uni deydi. Jannatni sifati eshitilgan paytda, xabari kelgan paytda ana shunga intilgan odamni jannat o'ziga chaqiradi. Alloh subhanahu va taoloni so'raydi. U menga mushtaq bo'lyapti, shuni menga kirgizgin deydi. Kimki bir kunda Allohumma inni as'alukal janna deb 3 marta aytsa, ey Alloh, menga jannatingni berchi deb 3 bor aytadigan bo'lsa dedi payg'ambar alayhisalom. Jannatdan duo qilarkanki, ey Alloh, shuni menga kirgizchi deb duo qilar ekan. Demak, jannatning xabarlari eshitilgan paytda mu'min odam turmaydi, bekor turmaydi. Ana shu jannatlarga olib boriladigan sabablarni vujudi bilan qilishlikka harakat qiladi. Navbatdagi bahs jannatdagi hayvonlar va jannatdagi qushlar. Jannatda biz biladigan hayvonning turlarini hammasi bor. Lekin it, mushuk, tovuq barini zikr qilib ketmadi Alloh taolo. Faqatgina ba'zi hayvonlarga to'xtalib o'tdi. Payg'ambar alayhisalom aytdiki, Alloh taolo menga Kavsarni berdi. Havzi Kavsar deb qo'yadi. Ana shu Kavsarni berdi jannatda. Uni oppoqligi chiqqan ham oppoq, asaldan ham shirin dedi. Uni atrofida qushlar bo'ladi. Xuddi tuyaning bo'ynida qushlar bo'ladi dedi. Tuyaning bo'ynida qushlar bo'ladi u yerda dedi. Ya'ni qushlarning bo'yni tuyaning bo'yni bilan barobar teng qushlar bo'ladi dedi. Va qushlar ham har turdagi qushlar bo'ladiki, mu'min odam ana shu qushlarni xohlaganini yegisi kelgan paytda qovurilib kelaveradi. Tepada jannatda bir qush uchib ketayotgan paytda, masalan,
sazan yigit kelib qoldi bir odam. Ishlayman dedi o'zi dunyoda yigit kelib qolsa uchib ketayotgan sazanni o'zi shunda qo'g'irilib o'zining oldiga yurar ekan. Pishib qo'g'irilib keladi dedi. Mana shu yigun dedi. Qo'g'irilib keladi. Qovurilgan paytda qanday? Savol tug'iladiki jannatda o't bormi? Nimada qovuriladi degan shu savolni shu paytda olimlar ko'tarib chiqishgan ekan. Ha jannatda o't qaytin keladi deydigan bo'lsa hozirgi paytda grillar qancha o'tda pishyapti? O't yandirilyaptimi bir odam? Alloh subhanahu va taolo bir narsani qilaman desa sababsiz qilishlikka ham qodir. Insonni ko'payishini ota-onadigi boylab qo'ydi. Lekin Alloh subhanahu va taolo bir farzandni ota-onasidan dunyoga keltirishligi qodirdir. Odam alayhissalomni kimdan ko'paytirdi? Tuproqdan. Isa alayhissalom otasiz paydo bo'ldi. Ota qaytaydi. Alloh xohladi. Havo onamizni odam alayhissalomning chap qovurg'asida shunday qavoldi. Taqin havoni yaratdi. Qani buni onasi? Qani buni otasi? Alloh subhanahu va taolo bir narsani xohlaydigan bo'lsa shu narsa bo'ladi. Jannat ahllari ham shu jannatdagi qushlarni xohlaganini, xohlagan paytda qanday yeyishni ishtaha qiladigan bo'lsa, qovurilib u kishining oldiga o'zi uchib kelaveradi. Hamda jannatda hayvonlar bor dedik. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam oldiga bir arabi keltagin tuyani tizginidan yetaklab keldiki, "Ya Rasululloh, mana bu tuyam dedi, Allohning yo'liga sadaqa dedi. Payg'ambar alayhissalom aytdiki, "Sen uchun jannatda dedi. Mana shunaqa tizginlik 700 ta tuya sen uchun jannatda bo'ladi dedi. Payg'ambar alayhissalom oldiga juda ham ko'p odamlar kelib, mana shu hayvonlar haqida so'ragan paytda bir kishi tuyani aytmagan, ot haqida aytgan edi. Bittasi aytdiki, "Jannatda tuya yo'qmi?" dedi. "Xohlagan narsang bo'ladi" dedi. Bir odam hozirgi kunda bir narsaga yetishmayotgan bo'lsa, masalan, juda ham bir faxrli qimmatbaho mashinaga yetishmayotgan bo'lsa, shuni aqli bilan so'rasa-da, masalan, kichkina bolamiz. "Mana qo'shnimiz shunaqa mashina minib yuribdi, jannatda shunaqa bormi?" deydigan bo'lsa, "Qo'rqma, ayting, jannatda xuddi undan zo'ri bor sanga" deng. Nima uchun? U yerda nima ishtaha qilinadigan bo'lsa, nima xohlanadigan bo'lsa, oldidan chiqib beradi. Ot kerakmi, ot chiqadi. Qanotli otmi, qanotli ot beradi. Alloh subhanahu va taolo nimani so'rayveradigan bo'lsangiz, oldingizdan chiqib beradi. Umidingiz tugagandiki, Allohning o'zi aytadi, "Bunaqa kerak emasmi?" deb turib, "Bunisi kerak emasmi?" deydi. Alloh subhanahu va taolo kundan-kunga ne'matlarini u kishilarga, jannat ahllariga davomli qilaveradi. Savol tug'iladiki, endi mana shu jannatning sifatlarini eshityapmiz. Jannatning sifatlari juda ham yaxshi, pokiza joy ekan. Nima ish qilishimiz kerak? Ko'chani to'ldirib yurib turib, bir kun emas, bir kun jannatga kirib ketaversak bo'ladimi? Yoki ba'zi bir sifatlar topilish kerakmi? Bir joyga borsangiz, katta bir klubga biletingiz bo'lsa kirgizadi, yo pulingiz bo'lsa kirgizadi. Jannatga nima ko'tarib borasiz? Qaysi kasbni sotib olganingiz? Yoki tanish bilish bilan ko'kidan berib kirib ketaverasiz. Nima kerak bo'ladi? Qaysi shart kerak bo'ladi deydigan bo'lsa, Alloh subhanahu va taolo buni وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار إيمان keltirib solih amal qilgan kishilarga bashorat qilingki ostilaridan anhorlar oqib turadigan jannatlar bilan bashorat beringlar. Kimga? Iymon keltirib Allohga ishonib, qalbi bilan, qolibi bilan Allohga ishonib, lekin ishonishlik bilan cheklanmasdan balki solih amallar qilgan bo'lsa, yaxshiliklarni tur-turini bajargan bo'lsa, bitta yaxshilikni bitta shu yo'lida ketib emas, bir odam bir yaxshilikni qila biladi. Bu odam shu yaxshilikni qilsin. Ikkinchi odam boshqa yaxshilikni qila biladi. U shuni bajarsin. Masalan, bir odam juda ham yumshoq. O'zini yumshoq fe'lligi bilan odamlarga yaxshi gapirishligi bilan solih amallarni yig'adi. Ikkinchi odam masalan ish topolmayapti shaxta hozir. Men ayniqsa qishga kelgan paytda ish yo'q bo'lib qoladi erkak kishilarga. Shunaqa paytda borib masjidga borib Qur'on o'qisin. Zikr qilsin. Yoz keladigan bo'lsa ana ishiga chiqib ketaversin. Yana bir odamda masalan ishlagan paytda mablag' topildi, pul topildi, borib qarindosh urug'lar borib ziyorat qilsin. Albatta ko'chadagi bittasiga sadaqa berishamiz.
shu topgan pulini magazinga keltirib bir kilo bir narsa olib turib, tog'asini, ammasini, xolasini yoki bo'lsa qo'shni qishloq, qo'shni shaharda, qo'shni jumhuriyatdagi bor qarindoshlarni borib ko'rsin. O'zi ishlatayotgan narsasi bu ham sadaqa bo'ladi. Xullas, kerak solih amallarni ko'paytirsin bir odam. Solih amal faqat namoz bilan cheklanib qolmaydi. Alloh taolo solihat deydi. Juda ham har turdagi yaxshi amallarni qilgan bo'lsa, ana shu yaxshi tur-tur amallarni qilgan, yaxshi amallarni qilgan odamlarga ostilaridan anhorlar oqib o'tadigan jannatlarni bashoratini bering deb Alloh subhanahu va taolo mana Qur'oni Karimda zikr qilyapti. Bu oyatlarni bu yerda juda ham ko'p keltirgan ekan. Hammasi borib taqaladigan joyi Allohga iymon keltirishlik hamda yaxshi amallarni bajarishlik hisoblanadi. Endi bu yaxshi amallarga olib boradigan yo'l, bularni bajarishlik oson emas. Bunda ba'zi bir mashaqqatlar, ba'zi bir qiyinchiliklar bo'ladi. Shu qiyinchiliklarni bosib o'tgandan keyin Alloh subhanahu va taolo u bandaga rohat أشهد أن لا